59-nji sowalda quyidagi keltirilgan orbitallarda, ya'ni javoblarni aytibdi. Qaysilarida elektronlarning yadro bilan bog'lanish energiyasi deyarli bir-biriga teng bo'ladi? Ya'ni n plus l yig'indisi qaysi birida teng bo'ladigan bo'lsa, ularning yadro bilan bog'lanish energiyasi deyarli bir xil bo'ladi. Demak, to'g'ri javob bunda hozir C javob bo'lar ekan. Chunki C javobda 3s ni n plus l yig'indisi 3 ga teng, 2p da ham 2 plus 1 3 ga teng. Shu uchun to'g'ri javob C javob bo'ladi. Qolganda unaqa emas.